Bu qiz ham kuchayib Yo'q, ketdi. Kuchayib ketdi, siz ham ko'z tegmasin. Aziz aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kuchayib Yaxshi, ketdingiz rahmat, siz ham. o'zingiz yaxshimi? Sizga Yo'q, ko'plab qoldi. Men o'rtada yuraman har doim. Qaysi o'rtada yuribsiz har doim? Ko'rinmayapsiz-ku. Mana ko'rindim-ku. Kuchayib ketdi deyishyapti-ku. Sardor Gangsterda ham bir tiyin kelmayapti bu qiz deyishdi-yu. Shu rostmi? Unaqa savollar bermang, Aziz aka. Yo'q, kuchayib ketdingizmi? Yo'q. O'rtadaman, hali unaqa zo'r kuchaymadim, reytingda ham yo'qman man kuchayganim. Men sizga uylanmoqchiman. Men sizga uylanmoqchiman. Nima deysiz? Давай, ayolingiz kelsinlar sovchilikka. Ayolim, ikkinchi ayolim boradi sizga sovchilikka. Yo, Xudo родной xohlasa. ayolingiz kelsinlar sovchilikka. U ham родной ayolim, ikkinchi xotinim. Ofat. Ofat boradi sizga, ikkinchi xotinim Ofat. Ofat Uchovlari xotiningiz bo'lib. Ha, Ofat xotinim. Ah, Ofat meni xotinim. Alex akam, assalomu alaykum. Ofat meni xotinim. Siz uchinchisi bo'lasiz. Ko'p xotinli odam yosharib yurar ekan, qarimas ekan. Mana sizlarga motivatsiya. Sizlarga motivatsiya. Kam xotinli odam kambag'al odam bo'lar ekan. Ko'p xotinli odam puli ko'p odam bo'lar ekan. O'shaning uchun bizni qatorimizni ko'p xotinlilarni qatorida qilsin. Auf, uh bila motivatsiyani ko'ryapsizlarmi? Sikib yuboraman motivatsiya motivatsiyalarni ham. Nima, ko'kragingizni oldiga qilib olibsiz, Mohi? Orqada turadimi o'zi? Voy, bila to'g'ri aytdingiz. Orqada turamidi? Kallangga qo'tag'im Aziz am. Men ko'ptiga sizga seni bilan. Muhammad aka, rahmat. To'g'ri aytdingiz. Master akam, hozir battle bor, akajonlar, 5x yig'ib olaylik. Akipeni bir ko'tirib yormasak bo'lmaydi. Hakim aka. Akipen o'g'limni ko'tirib yoramiz bugun. Hakim aka. O'g'il to'yni ko'tirib yoramiz. Yo'q, oldida turadi, sizniki bo'licha turib. Bo'licha turib, ko'z tegmasin. Jannatim. Chiroyli qizda. Farg'onadan bo'lib turib ko'rishmaysiz. Qayerda u uzoq-uzoqdagi odamlarga havas qilaverasiz. Ular WhatsAppdan boshqa narsaga sizga baydaqa berolmaydi. Siz yoningizda suvni qadriga yetmayapsiz. WhatsApp yo'q menda, Aziz aka. Ochmaganman WhatsApp. Telegramga harakat emasmi? Telegramingiz bor. Telegramda ham unaqa 1-2 kunda bir kiraman, ko'p kirmayman. Siz bir kirganingizda yomon kirasiz ekanda, Mohinaxon, jannatim. Qattiq kirasiz ekan o'sha bir kirganingizda ham. Siz bitta donator bilan sevishyapsiz ekan, bizga Interpoldan xabar keldi. Ikkovlar ahd paymon qo'yibsizlar, lekin u bir tiyin foydasi yo'q baribir. Pulini oling, men bilan sevishavering. Hayot shundan iborat. Man hech kim bilan sevishganim yo'q. To'g'ri qilasiz. To'g'ri qilasiz. Sevishmang. Sevishmang. Mana oldingizda tog'da yigitlar turibdi. Ular naraqda, ular mehrga muhtoj bu insonlar. Borki, bu donator degani mehrga muhtoj. Yaxshi gapirsangiz bo'ldi bularga. Pul beraveradi o'zi. Sizni Man tilim issiq zahar sovuq ku. Zaharni narxi 10 ming dollar ekan. Sizni zaharingiz bizga kerak. Bila, akam, Ana oqini. jannatim akalarim, qiblagohlarim, Xo'sh yo'q dedilar. Ha. Erkak kishi bo'lib meni поддержка qilyapsizlarki, sizlar номер один sizlar. Erkak kishi bo'lib meni поддержка qilyapsizlarki, sizlar номер один sizlar, jannatlarim. Bugun Akpenni ko'tini yorishimiz kerak. 5x yig'ib olaylik. Qarang. Bir farzandingiz bor bitta. Ha. Bor. Ana, farzandingizga ota kerak. Baribir ota kerak farzandingizga. Ota kerak. Baribir ota mehri kerak. Jannatim. Nima qilib o'tiribdi deyapti. Bu ham tirikchilik qilyapti. Nestle sutiga pul yig'yapti. Sut qochgan bu qizda ham. Sutga pul yig'yapti, sutga. Sutga pul yig'yapti. Sut yemay qo'yganiga ham ancha bo'lgan. Bu ham to'xtab qo'ygan, jannatim. Qancha bo'ldi emizmagani? Necha yosh farzandingiz? Man farzandim maktabga chiqqan. Voy, voy. Qiz bo'lib ketibsiz. Mohiy, qiz. Shunaqa lekin. Sizga kelin ko'ylak kiydirib uylansam ham bo'laverar ekan. Siz qizdek bo'lib ketibsiz. Kelin ko'ylak kiydirib uylansam ham bo'laver. Aziz kallingi qo'tag'im biladi. Sizga kelin ko'ylak kiydirsam ham bo'laverar ekan, jannatim. Nasr akam, oylik oldilaymi bugun, akalar? Oylik poylik oldilaymi? Bugun bir yutamizmi? Biz ham bir bugun bir победа qilamizmi? Biz ham bugun победа qilamizmi? Oylik poylik oldilaymi? Yo, hali ham oyliksiz yuribsizlarmi? Layk bosinglar, hamma layk. Mohijon, men sizni ertaga uchrashuvga taklif qilaman. Taklifimni rad etasizmi yoki rad etmaysizmi? Qatga? Olmaysan. O'zbekistonda xohlagan joyingizga. Baliq sezon ham tugadi. Meni o'zim baliqman, siz xohlasangiz. Suv ilonsiz, suv ilonman. Kobra ilonsiz, kobra ilonman. Ko'ylab tashlayman hamma yo'q. Men eng vahshiy baliqman. Tikonli desangiz, tikonli bo'laman. Junli desangiz, junli baliq bo'laman. Junsiz baliq desangiz, junsiz baliq bo'laman. Mana eng baliqlar kattasi menman. Ishonavering. Qanaqa baliq bu? Aziz cho'niylikman, kallingga qo'ttag'im, norasida erkak. Qanaqa baliqni xohlaysiz siz, jannatim? Man yeyish uchun sazan balig'i yaxshi. Meni yoshligimdan sazan baliq deb chaqirishadi. Meni yoshligimdan sazan baliq deb chaqirishadi. Siz qayerdan bildingiz meni laqabimni? Bilib qoldim. Ko'rdingizmi? Meridian otam keldi, otajonim meni, mehribonim, jannatim akam. Akajonim meni, jannat yo'yim. Meridian akamni taniysizmi? Yo'q. Iloyim, bir umr tanimang. To'g'ri Hakim qilasiz. aka, rahmat kattakon. Bu qizni men uchrashuvga taklif qilyapman. Akalar, Hakim aka, 10 10da nimamiz bor? Akajonim, batil, voy, urmay turing, akajonim, akam 5x yig'yapmiz, Merin tog'ajonim meni, jannatim, qiblagog'im, aziz opangni amagasiga seni biladi. Bu qarang, bu qarang, Merin aka haromini yozib olganini qarang. Aziz am deb yozib olibdi. Aziz am deb yozib olibdi mana, jannatim. Hech yo'q, aziz fohisha deb yozib olmaysanmi? Kallangga qo'tag'ib, amga qo'tag'ib bormi? Hozir batilimiz bor, Akipin o'g'lim bilan qattiq batil bo'ladi. 5x yig'ib olaylik mana norasida qizdan. Xullas, menga qarang, ertaga men sizni uchrashuvga taklif qilaman. Mana do'ppim qasam ichaman, mana. Do'p akajonim, assalomu alaykum, Tojikiston akam meni, qiblagohim meni. Do'ppim haq qasam ichaman. Men sizni shu darajada baxtli qilamanki, mahalla komitetingiz ham hayron qoladi. Mahalla komitetingiz ham hayron qoladi men sizni baxtli qilishimga. Bor-ku, Bo'ldi. ishonavering. Bunday baxtli qayerdan topgansiz? Sizni intervyuchilar, zo'r TVlar keladi uyingizga. Zo'r TVlar. Ishonasizmi shu gapimga? Ha, ishonaman sizga. Aziz aka. 1 minutlik sevgiga ishonasizmi? 1 minutlik sevgiga. Ha, ishonaman. Ko'ryapsizmi? Meniki 1 minutlik emasda, meniki ko'proq soatli, minutli. Mana siz o'zi 1 minutlik sevgiga ishonasiz ekan. Agar siz meni sevgimni bilsangiz, Kerak hozir emas. Yuragingiz teshilib, infarkt bo'lib qolishi mumkin. Sahr kasali bo'lib qolishingiz mumkin. O'zi sizni ko'rsam yuragim tez uryapti, Aziz aka, чё-то. Mana men nima deyapman? Men nima deyapman? Men nima deyapman? Meni ko'rsangiz, yuragingiz qaltiraydi, yuragingiz tez uradi. O'sha qaltirab, yuragim yomon tez uryapti. Dori pori ichmasam bo'lmaydi hozir efirda o'chirib. Mana, siz to'g'ri yo'ldasiz. Ertaga soat nechida ko'rishmoqchisiz men bilan? Nechida ko'rishaylik? Men любой payt ko'rishalaman. Sizni vaqtingizga qaraylik. Nechilarda siz bo'sh bo'lasiz, jannatim? Bo'ldi, 4-5da ko'rishamiz, a? Kechki paytga. 4-5dan men qorong'ida qo'rqaman. Mana shu uyingizda ko'rishsak bo'lmaydimi? Yo'q, uyimda kameralar bor. Yo'q, u kamerani o'chirsa bo'ladi. Mana odamni kamerasi yomon. Mana odamni kamerasi yomon. U kamerani o'chirsak bo'ladi. Bu hayvon odamlarni kamerasi yomon, jannatim. Bularni запись i bir parta tashlaylik. Bu odamzodni kamerasi o'lganda ham turadi miyasida. Uni chiqarkanmiz. Badani qarang, oqligini. Voy, voy, voy. Layk bosinglar. Yashaging keladi bu hayotda, jannatlarim. Nechiga kirdingiz, Mohiy? Sizdan kichkinaman. Men 29 ga kirdim, sizchi? Sizdan kichkinaman. Hop. Mendan nechiga? 22 ga kirdingiz, 23 ga kirdingizmi? Endi 25 ga? bu mingta odamni ichida aytmayman-ku man. Bo'pti, mana qo'tvoylar, mingta odam uyalyapti ekan, baquvvoylar. Endi gapiring. Deb yosh tanlamaydi baribir. Akam, Hali voyaga yetmagan ekanman man. sevgi yosh tanlamaydi. Man bu hayotda Xudoyim ham ikkita toifani yaratadi. Biri xunuk, biri chiroyli. Bu qiz sal xunukroq. Bu qiz xunukroq, men chiroyli. Ko'ryapsizlarmi? Xudoyim chiroyli bilan Man chiroyli xunukroq birlashtirmaydi. ekan. Xunuk bilan xunuk bir bo'lmaydi. Bitta Man chiroyli. xunuk ekan. Men farosatliman. Bu qizda farosat o'lik. Ko'ryapsizlarmi? Hamma tomonimiz o'xshashda bir xillik bor. Плюс минус. Плюс минус. Плюс минус. O'xshashligimiz bor siz bilan. Ertaga Mohiy baliq tutgani ketyapman, anu. Bezgatoringizni maytini berib turasiz, baliq tutib kelaman sizga. Ha. Bo'ldi, berib yuboraman. Jannatim? O'zi mana uni tashlasam ham baliq kelaversa kerak. Xunuk ekanman. Jannatim. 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 Meni sevgimni siz meni sevgimni ko'rolmayapsiz. Nima ko'rolmayman? Aytdim-ku, yuragim tez-tez uryapti deb. Siz donatorlarga ishonmang, oy. Bularni hammasini o'zini xotini bor. A sizda yo'qmi? Sizda ham bor. Men зато ichki kuyovman. Men siznikiga borib yashayveraman. Bularni hammasini uy joyi bor. Bularni uy joyi bor. Bularga ishonmang. Jannatim, mana menga ishoning. Norasida erkakka ishoning. Bularga ishonmang. Sizga ishonaman man faqat. Bular sizga necha marta yozdim, javob bermadingiz. Men siz baliq olib boray desam. Jannatim, Yozganingiz yo'q. Bularga hech ham ishonmang. Bular hammasi aldaydi, ey. Ishonmang. Oxirgi so'zim. Bular yomon aldaydi. Mana Meridian tog'am, jannatim tog'am. G'irt o'zim. G'irt o'zim mana Tog'ingiz jannatim. Amal dedimi? Shu tog'ingiz amal dedimi? Bu tog'alarni sizga o'xshagan qizlarni o'zi aldaydi. Man tog'a aldamayman aldamaydi. man hech kimni. Ha. Voy, men sizni sevaman, men sizni sevib qoldim, jonim, 300 dollar pul berib turing deysiz. Ko'rmasdan qanday sevsa bo'ladi? Voy, bu yerda kim borki ko'rib sevib qolganlik. Подарка urgan подарка sini sevib qoladi ham bu. Voy, go'zal erkak ekansiz deydi, u bechora erkak ham katta odam bo'lib chiqadi. Bu yerda hamma ko'rmay sevadi bir-birini. Hozir bitta rasmingizni qo'yib qo'ying debdi, donator kelib rasmingizni sevib izhor qiladi. Chiroyli qiz ekansiz dedi. Orqada erkak kishi o'tiribdimi bilib bo'lmaydi lekin. Chiroyli qiz ekansiz. Bunaqa qiz ekansiz. Mana Sardor Gangster ham keldi. Mana sizni oldingi yigitingiz. Mana Sardor Yigitim Gangster. Emas, yigit bo'lmagan-ku. Просто anaqa qilganmiz-ku. Qanaqa qilgansizlar? Kino olganmisizlar? Kino olmaganmiz, battle o'ynaganmiz. Necha kun o'ynagansizlar battle? Bilmayman. Kim biladi? Mahalla komitetingiz biladimi? Aha. Bittasi yozyapti: "Donatorni sikib yubording, yomonlab", debdi. U bechora donator emas-ku u. Ana 5x ham to'plab oldilaring. Siz bilan ham bitta gaplashaylik. Sizni suhbatimiz yaxshi bo'lyapti. 10 ta battle bor-da, shunga. Ha, bir minut qolibdi. Qarang, erga tegishga желание bormi, yo'qmi? Erga tegishga Ha. endi ko'ramiz-da, taqdir bo'lsa. Yo'q, o'zi желание bormi? Желание bormi? Желание. Ko'ramiz, Aziz aka, unaqa hozir javob berolmayman. Ko'nglingizda yigit yo'qmi demoqchiman, misol. Bitta yigitni ko'rib, sevib qolib, shunaqa yo'qmi bir ko'nglingizda yigit yo'qmi? Yo'q, hali sevmadim. Birorta insonni. Sevganman. Hozir yo'q, hayotingizda yo'q. Sardor Gangsterni sevganmidi? Sardor Gangster sizga yoqqanmidi? Yoqqan, qanaqadir xarakteri yoqqan, u anaqa nima deydi? Sardorga siz qancha sevgi izhor qildingiz? Men yo'q dedim. Sardor. Sevgi izhor qilgan bo'lsam, Aziz aka, shartdan o'ynab, yutqizib qo'yib, uchta shart bergan, man sevgi izhor tanlab olib, sevgi izhor qilganman. Men sizsiz o'laman.